Hey muhlisler, Akramjon akamiz bilan bugün balığa o'damiz. Akramjon aka, qanday taassurotlar? Ko'z tegmasin, zo'r a'lo darajada. Bugun maza qildik. Hamma balığa o'lgan, hamma zo'r kayfiyatda. Endi ayniqsa miyalarda bo'lgan bugun. Ziyo film YouTube kanaliga omad tilayman. Hammalaringizga omadli bo'lsin sizlar. Yetara bilan yana biz xudo xolasa ko'p kunlarda ko'rishamiz degan umiddamiz. Podpisatsiya bosib, xudo xolasa, like'larni bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Akram akamdan xudo xolasa yangilarni yana eshitamiz. Xudo xolasa, bu sallohasi bu. Qoldi araba. Qimmatlish bir toy o'yinga qolaman. Xotin endi menga o'tda qarama. Qashqiga sapal o'zga ketib qolaman. Xotin endi menga o'tda qarama. Qashqiga sapal o'zga ketib qolaman. Yomon bo'laman. Yomon bo'laman. Qashqiga sapal o'zga ketib qolaman. Yomon bo'laman. Yomon bo'laman. Qashqiga sapal o'zga Mayli o'sha pol bitmagan uy ham senniki. Mayli o'sha ozib ketgan qo'y ham senniki. Endi bo'ladigan to'y ham senniki. Balib qo'ydim xotinjon halvalar menniki. Hayotda yo'q, kimga nida yo'q, kimga qiziq emas bu shirin hayot. Qachon uchar ekan o'sha samolyot, men baribir balg'ovga ketib qolaman. Qachon uchar ekan o'sha samolyot, men baribir balg'ovga ketib qolaman. Voy yomon bo'laman, yomon bo'laman. Qashqiga sarasiga ketib qolaman. Yomon bo'laman, voy yomon bo'laman. Qashqiga sarasiga shoq shoqlarga oshadi o'ylaysiz Margarita Vasilyevna shuncha balig'i ushlashib o'zi o'larkanmi omon bo'lkin yas deymizda rahmat akram aka mana qadrli muxlislar orqamizda ko'l judayam chiroyli bo'lyapti barcha ovchilarga omad tilaymiz yana bir bor